assalomu alaykum bu videoda biz solde so hangugo 2 b kitobining 17. mavzu grammatikalar tahlilini ko'ramiz bizda birinchi grammatika fe'lga qo'shadigan ada oda chuda grammatikasi bor ekan ya'ni ib bermoq ya'ni namil vihayo, Nam degani begona ya'ni biror kishi uchun qandaydir ishni qilishni ifodalaydi deyapti qo'shilishi hozirgi zamon qolipida yoo yoki a bo'lsa ada chuda boshqa lag o da chuda çu hada bo'lsa hada chuda sada chuda sotib olib bermoq hada chuda qilib bermoq piyoda chuda qarzga olib bermoq ho'p chudani hozirgi zamonda ana qo'shilganda zamona qo'shilgano uyga pang chom sada non sotib olib keling yoki e chom iltimos ma'nosida imshigil chom chea men ertaga ovqatni qilib beraman kamyon chom pilyoda kutubxonaga borsangiz kitobni qarzga olib bera olasizmi deb tarjima qilinadi hop bu yerda yana almoni koaai halmoni degani buvi ya'ni achamni konghangaji aeroportgacha moshoda moshyoda degani moshida bilan terida bu yetaklamoq ma'nosida keladi ya'ni moshida ham yetaklamoq terida yetaklamoq hurmat shaklida chaklam moshyo chuda chudani hozirgi zamon ya'ni hurmat shaklida bo'ladi e, Ya o'tgan zamonda uzr chorl meni cheaoa metro bekatigacha teriyoda teryoda Teriyoda yetaklab bormoq ya'ni olib borib qo'ya olasizmi deb tarjima qilamiz yana ada oda tid kelgan ekan mana chegamen hipa uygacha mo ya'ni sizni kuzatib qo'yaman mo shu yerda tirigisimda kuzatib qo'yaman tarjimasi keladi keyinchai hechqisi yo'q an teryoda chdy degani an teryoda chud y yetaklab bormasangiz ham ya'ni kuzatib qo'ymasangiz ham bo'laveradi minsuya mul chom katta chulle degani minsu mul su chom katta chulle degani olib kelib ber olasanmi desa ne katta tirilgi ha olib kelib beraman lug'at bor katta chuda mana katta chuda degani katta chuda o'qiladi olib kelib bermoq degani ikkinchi gramatk fe'lga qo'shiladigan le il pon hadi le il pon hada tarjimasi ishiga oz qolmoq hop qandaydir ish deyarli paydo bo'lishiga bol bol -bol o'xshaganda paydo bo'lishini ifodalaydi qo'llaniladi. ifodalashda qo'llaniladi. qo'shilishi unli bo'lsa le lepoa undosh bo'lsa ilpon had tarjimasi mana nerida tushmoq neril pon had degani tushishiga oz qolmoq chukda o'lmoq cho'kil pon hada o'lishiga oz qolmoq pon hadini ko'pincha o'tgan zamon shaklida ishlatilgan mana hammasi pon heoyo turibdi Qop gaplarni o'qiymiz kabangil neril yo avtobusdan sumkani noga qo'yib neril neri tushishimga oz qoldi ya'ni sumka qopib ketayotgan holat Yori hataga ovqat tayyorlayotib ovqat pishirayotib karagil barmog'imni tachilpones jarohatlashimga yo shikastlashimga oz qoldiaso avariya transport halokati sodir bo'lgani uchun chugil ponhesoyo o'lishimga oz qoldi pehengeril nohchil ponheindi noh chidi degani bitta lug'at hop so, mana yozamiz no chidi -de. nohchidi degani qo'ldan boy bermoq qo'ldan boy bermoq bu yerda aytyaptiki pehengiril nohchil ponheninde samolyotga qo'ldan moy berishimga oz qolgan ya'ni samolyotdan qolib ketishimga oz qolgan edi tasso taanginyo samolyotga chiqqanim uchun tayanginyo xudoga shukur ya'ni xayriyat deyapti va keyingisi he ya'ni he it pul kuch he pul kuch ya'ni he negizli noto'g'ri fe'llar ho'p patchimida he bo'lgan fe'llarni yoki sifatlarni mana bu grammatikalar qo'shis orqali tarjimasini ko'ramiz mana paraxi degani ko' noraxda bitta rang palgada qizil kamaxda qora adashmasam hayotda oq irotda bunday chorotda ana o'shanda kirotda shunday mana bu grammatika qo'shilsa ya'ni hurmat shaklidagi penida mana va kelib chiqadi mana kiroa degan lug'atni yodlaysiz hurmat shaklida sim qo'shib kirohsida kelib chiqqan shunday degani kereyoni rasmiy hurmat shakli nein ya'ni gan grammatkas qo'shilsa mana gan op paran bo'ladi ya'ni ko'k bo'lgan noran adashmasam yashil yoki sariq bo'lgan palgan qizil bo'lgan kaman qora hayan oq hop iron bunday choron ana o'shanday kiron shunday shulardan kelib chiqqan keyingi grammatga ayo oyo qo'shilsa pareyo ko'k noreyo sariq yoki yashil palgeyo qizil kameyo qora hayeyo bo'ladi mana yo bu oq ok, ireyo ireyo degani bunday choreyo ana o'shanday kireyo degani shunday shundan kelib chiqadi kireyo keyingisi mana bu aso oso yoki ip tarjimasi bor ip bu birinchi tarjima ikkinchisi ligi uchun sababli ho'p ikkinchisi u ligi ligi sababli bu yerda pareso ko'k bo'lgani uchun noreso E, yashil şey yoki sariq bo'lgani uchun yo'q qizil kameso man bu xato yozgan ekan mana palgeso bo'ladi yoni no, o'rniga paleso kameso qizil bo'lgani e, qora bo'lgani uchun hayeso oq ok bo'lgani uchun ireso bunday bo'lgani uchun choreso ana o'shanday bo'lgani uchun kireso shunday bo'lgani uchun mana kerayu shunday kireso shuning uchun yoki shunday bo'lgani uchun hop unikkaligi uchunligi sababli grammatikai qo'shilib paranikka ko'k bo'lgani uchun pa, noranikka palganikka kamenikka kamanika hayanikka ironikka choronikka kronikka mana kronikka shunday bo'lgani uchun shunday bo'lganligi sababli bunisi sa, ana o'shanday bo'lgani uchun ironikka bunday bo'lgani uchun shu grammatikaa qo'shilishi endi bularga oid gaplarni ko'ramiz paran haniri degani paran ko'm ko'k osmon arimtavoyo chiroyli go'zal uroso roso yig'laganim uchun nuni ko'zim palgejioy degani qizarib ketdi palgejida qizarmoq nuni manimaso qor ko, uh, ko'p yog'gani uchun pakki hayayo tashqari oq ok. hayahda oq ok, hayayo hozirgi zamonda bo'ladi cho saram ana u odam kelishgan ya'ni chiroylimi desa ne chodo ha men ham choron ana sarami anoshansaa <muchisi> ha menga ham ana o'shanday odam chiroyli deyapti ko'rinadi noxta qo'ymoq e, noxta solmoq naxta degani tug'imoq farzand ko'rmoq bu birinchi variant o'qilishi endi ikkinchisi notta, notta notta bu ham notta bu natta o'qiladi va cho degani yaxshi chota o'qiladi bular to'g'ri fe'l bo'lgani uchun ayo oyoni o'zi qo'shiladi bular to'g'ri fe'l mana oddiy hozirgi zamon qo'shilsa mana noxtaga hop undosh bo'lgani uchun undan oldingi ha yotiq ot demak ayo qo'shiladi noayo bunisi no o yo he o'qilmaydi bunisi na a yo ana na ayo mana ucheni cho ayo yo. Ular to'g'ri fe'l he tushib qolmaydi ho'p endi gap yana chue cheksang vi e node suh uy vazifa ya'ni daftardagi uy vazifani cheksang vi parta ustiga no yo qo'ying nalshiga kecha ob havo yaxshi bo'lgan edi pigoni pigoniyo bugun yomg'ir yog'yapti ekan ho'p fe'lga qo'shilgan a o itta degani ip turmoq ya'ni birorta ish harakatni bajarib turgan holatni ifodalaydi yoki birorta holatni davom etishini ifodalaydi mana a o itta ip turmoq ho'p bizda qo'shilishi hozirgi zamon qolipida yotiq o yoki a bo'lsa a itta boshqa unlilarga o itta hada bo'lsa he itta anja itda degani o'tirib turmoq ya'ni o'tirib turgan holat ipvon hada kasalxonaga tushmoq ipvon he itda kasalxonaga tushib turmoq va yolyitda ochilib turmoq yollida ochilmoq yolitda ochilib turmoq gaplar haksengdiri haksendikos degani o'quvchilar sinfxonada de o'tirib turishibdi ya'ni ular sinfxona ichida o'tirishgan holat chinguga tonaao do'stim avvariya avtohalokatga uchragani uchun chigin piyongvoni ipon hozir kasalxonada yotibdi ipvonxada kasalxonaga yotmoq ma'nosida keladi chogi ana u yerdagi kollyo innin degani kolda de ilmoq kollida ilinmoq kollyo innin degani ilinib turgan yoki osilib turgan osil kiyimni chompoyochiyoq iltimos ko'rsatib bering kamansek kamangi qora sumkaga paransek inhyongi ho'p ko'k rangdagi inhyon qog'inchoq talyo esayo osilib turibdi tallida ham osilmoq ma'nosida keladi Xo'p, mana a ao itta degani ham ip turmoq go iti ham ip turmoq ipda kiymoq sida kiymoq bosh kiyimga nisbatan shinda oyoq kiyimga nisbatan potda yechmoq degani Mana shinda kiymoq potda yechmoq Xo'p, mana go indin desa ham bo'ladi. mojaril sigo indin degani bosh kiyimni sigo inin taqib turgan ya'ni taqib emasu shapka kiyib turgan deylik saramiy odam Stephen stiny Stephen. ya'ni stibinni holati u shapka kiyib turibdi ekan kepka chbesopionan osil uyda qulay kiyimni kiyib turibman kiyyapman pari apaso oyog'im og'rigani uchun shinbaril oyoq kiyimni potko so yechib turibman ib turibman va o'n yettinchi mavzu grammatikalari tugadi